Qizlar men Dubayga keldim. Endilikda YouTube kanalim uchun bir ikkita videolar olmoqchiman. Shuning uchun bo'lishib boraman. Taassurotlarim bilan bo'lishadigan bo'lsam, Dubayga birinchi marta kelishim bilan mana shu ob'yomni sezdim. Demak, siz samolyotdan aeroportga tushishimiz uchun avtobusda 20 minut yurdik-da. Bu men uchun eng katta aeroportlardan bittasi. Bagajimni topguncha bilmayman, bir 40 ta 50 ta gar anaqa turibdi, bagaj oladigan joy. Qidirgunimcha, uni boshdan oxirigacha borgunimcha вообще juda turibdi. Lekin mana shu moshina katta masshtabni his qilyapman. O'ylaymanki, bu hatto hayotimga ham ta'sir qiladi. Ya'ni masshtabni o'ylashga, ko'proq sig'imga ega bo'lishga. Menimcha Turkiya bo'lsa kerak. Menga yoqdi. Hozircha Starbucks bilan kofe ichib. Красота! Good morning! Welcome! Wow! Nomerimizga keldik. Hozir joylashamiz. Hali 2-3 soatimiz bor. Shuning uchun, naверное, hozir basseynga ketamiz. U yerda cho'milib, keyin joylashamiz, inshaalloh. Mana Allochka organizatori. Biz anaqada keldik. Taksida. Ну, шикарно. Шикарно, красиво. Biz hozir otelga keldik. Soat 12. Lekin bizga zavtrak berishadigan. Bu otelning plus jihati zavtrak soat 1gacha. Belgilayman qaysi otelligini. Bir tomondan rosa ham удобно. Mana obedlanamiz hozir. Понял, Аллочка, как всегда, красотка. Bilasiz, men уже bir hafta bo'ldi nutritsiolog bilan shaxsan ishlabaman. Ya'ni to'g'ri ovqatlanish ozish uchun emas, energiya ko'rish uchun va teri hamma narsani to'g'ri balansda ushlash uchun, chiroyli ko'rinish uchun, sochim, tirnog'im hammasi yaxshi bo'lishi uchun. O'shaning uchun hozir biza to'g'ri ovqatlanish uchun set yig'amiz, tarelka yig'amiz. Ozgina bo'lsa bilan bo'lishaman. O'ylaymanki, mana to'g'ri. O'zi ancha bilib qoldim. Nima bilan nimani aralashtirish, uni bot qancha bo'lishi kerak, oqsillar qancha bo'lishi kerak. Chunki energiya beradigan asosiy narsa oqsillar. Так что давайте birga teramiz. Mana room turchik. Qanaqa ведь menga juda ham muhim vidi yoqadi. Но здесь какой-то этот, ну ничего. Bunaqasi vidni ham ko'ramiz. Ay, красота. Voh, vid ko'rasizlarmi? Tadam! Mana xonadoshlarim. Красотки, вы красотки! Ого, а это что там вид, какой вид? Вон он парус, а где он? Я не вижу. Вон он. Маша. Красота. Otelga kelishimiz bilan zavtrak qildik. Zavtrakdan keyin xonalarga kirib joylashib, sразу basseynga tushdik. Kunimizni mazmunli o'tkazishimizga hamma narsa ko'rib ko'rishimiz kerak. Basseynimiz mana shunaqa nechinchi etajda juda balandamiz. Mazza qilib cho'mildik. Hozir anaqaga boramiz. Saunaga, hammomga boramiz. Dam olib, keyin kechqurun Burj Xalifaga bormoqchimiz. Xullas dam olishimiz zo'r. Maksimum vaziyatdan rohatlanishga harakat qilmoqchiman. Hech qanaqa shopping mo'rpinglar bo'lmaydi. Shunchaki mazza qilib dam olishda bo'ladi. Chunki ko'p vaqtim ko'p safarlarda shopping qilishga, kimgadir nima sovg'a olishga o'tib ketardi. 5 kun ichida ko'p joylarga ulgurishimiz kerak. Shuncha xafa bo'lmaysizlar mendan, tanishlarim. Lekin обязательно magnetiklar bo'ladi. Lekin vaqtimni faqatgina dam olishga sarflamoqchiman. Menimcha bu eng to'g'ri qaror. Sizlarga yaxshi ko'raman. Kuzatishda davom eting. Eng zo'rlarini bo'lishib boraman. Inshaalloh har bir hayotimiz, hammamizning hayotimizga shunaqa hayot, shunaqa dam olish kerak.
Va biz Burj Xalifani ko'rishga ketyapmiz har doimgidek milliylik ruhida. Endilikda mana shu choponlarimni sekin-sekin sotishni boshlayman. Qizlar shay bo'lib turinglar. Juda ham katta mehnat ketgan. Dubaylarga borib kelgan choponlar. Интересно bo'lsa yozinglar qizlar. Hozir biz ketyapmiz. Вот мы будем кататься на таком тачке. Ну это Красота. самое главное. Xonaga kirdik. Вот Алочка, mana qizlarimiz. Mana biza o'sha правильное питаниеda Zilapaga отчет topshiryapman. Men salatni birinchi yeyman. Keyin bu yoqqa o'taman. Nonni yeymanmi, yemaymanmi hali bilmayman, lekin ichiga kirarkan. Xuddi aylanib yuribmiz. Mana bunga katta akvarium qadanglar. Mana shu H&M magazinni oldida so'rab bo'lar ekan. Birinchi etajgacha что-то. Armonda aylantirimizda keyin xizmatchilarga kirgimiz kelib qoldi. Endi shunaqa hojatxonasi xuddi restoranga kirayotgandek. Mana hozir o'chirib turibmiz. Sizlarni ko'rsataman. Это что-то. Kutish joyini qaranglar buni. Kutish joyini qaranglar. Это что-то. Xuddi uy anaqasiga atmosferasidek. Mana shu yerda o'tirib kutaman. Hojatxonada menda judayam eng muhim bu xuddi restoran aytaman. Restoran yoki bo'lmasa qanaqadir magazin haqida keladi-yu, shunaqa kelyapti. Я просто прям в шоке и havas qildim. Inshaalloh raqs maktablari ham shunaqa estetik bo'lsin. Havas qilib ketyapman. Chiqib ovqatlanib bo'lganimizdan keyin ozgina o'zimizga qaramoqchimiz. Mana shu yerda testerlardan ishlab, nimada surib chiroyli qiz bo'lib chiqib ketamiz. Hammasi bepul. Testerlarni ishlatib ko'rsa bo'ladi. Bu joyni ko'rsataman. Bu joyni ko'rishingiz bilan sirasi Dubayligini bilasiz. Bu qaysi joy? Mana shu odamchalar. Dubay oldin neft ishlab chiqarishdan oldin mana shunaqa odamchalar suvni tagidan marjonlarni qidirib topib olib chiqishgan va shu savdo sotiq bilan ishlashgan ekan. O'shani simboli hozir bu narsani qilishmaydi, chunki juda ham ko'p alternativalar, ya'ni odamlar ko'pchiligi o'sha marjonlarni olaman deb o'lib ketishgan, o'shalarni eslab mana shu skulptura qilingan ekan. Birinchi odam kim mana shu konstruksiya Dubayligini biladi. Videoda rosa kichkina, lekin juda katta odamchalar ekan. Hozir ko'rib jilib qoldim. Dubayda уже yangi yil shukuhi. Mana bu niqalarni qaranglar, asalligini. Yangi yil, yangi orzularni qarang, mana bular nima deyapti? Mana buchi nima deyapti? To'g'ri, bizda yangi yil yo'q deymiz, lekin baribir qanaqadir etni chimillat yoki kichkinaligimiz, bolaligimiz shu yangi yil bilan bog'liq bo'lganini baribir xohlaymizmi yo'qmi, bizda qanaqadir tuyg'ular o'ynaydi. To'g'rimi? Ha, bo'lsa yozib yuboringlar, shu zo'ra. Keyingi lokatsiyamiz iPhone magazini. Mana Mamutda 17 просто ushlab ko'rish uchun. Turmush o'rtog'imga aytganman bering deganimda, lekin arzimaydi dedilar. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Arziydimi, arzimaydimi? Endi baribir qanaqadir emotsiya beradi baribir. iPhone 17 wow degan xohlaysizlarni yo'qmi beradi, to'g'rimi?
Odamni qaranglar. Это что за... Odamni qarang. Voy, bu bitta ko'ringlar. Это что за красота? Go'zallikni qaranglar. Mana buni madavasida. Suv yaltirashini. Va nihoyat o'sha kun keldi. Dunyodagi eng baland nuqtani, baland binoni ko'rish nasib qildi. Alhamdulillah. Fontan muzika ohangiga raqsga tushsam zo'ra. Bizda ham bor-ku, faqat ulicha muzikalniy emas. Mana bu yerda ham har bitta notasi uchun qilinganga o'xshaydi. Shunaqa nasishini bo'ldi, xuddiki 2 kundan beri yurganga o'xshaymiz. Hozir biza metroga kirdik. Birinchi marta metroga kiramiz. Dubay metrosi boshqa metrolardan nimasidan farq qiladi? Haydovchisiz va butun dunyoda Guinness rekordlar kitobiga bo'lgan, ya'ni uzunligi bo'yicha bizda ham dunyoda birinchi o'rinda turadigan uzunlik bo'yicha. Hozir mana ketyapmiz, mana shu metroni ichi. Hozir avzor qilib ketaman sizga. Как будто бы в аэропорте, да? Какая красота! O'ylashinglar uchun biz уже 15-20 minutdan yuribmiz, lekin hali ham metroni ichiga kirganimiz yo'q. Hali yana bor. Yo'q, yana shuncha yurarkanmiz. Nihoyat biz metroga yetib keldik. Metroni oxirgi qismida o'tiramiz, chunki bu yerda faqat ayollar o'tiradi. O'rtalarida faqat erkaklar bor, aralash bor. Lekin eng oxiri faqat ayollar uchun. Undan tashqari birinchi vagon yo'lovchilar uchun qimmatroq va o'rta odamlar kamroq bo'ladi. Shuning uchun tanlaysizlar, 2 barobar, 3 barobar qimmat. Biz hozir ayollar ketadigan kabinkaga ketamiz. Nihoyat biz o'tirdik va otelimizga yo'l oldik. Bu metroni haydovchisi yo'q. Haydovchisiz avtomat ravishda boshqariladi. Va biz krasota. Sevgi bo'ldi.
keldik. Oyog'imizda oyoq yo'q. Spokойной nokchi. Bir kun yurdik, lekin как будто бы 2 kun yurganga o'xshaymiz. 2 kun o'tganga o'xshaydi. Shunaqa nasishli kun bo'ldi. Nomerimizga keldik. Endi oyog'imizni ko'tarib uxlaymiz, xudo xohlasa.